aholini qiynab kelayotgan muammolarga yechim topish va ularni hal etish bo'yicha joylarda sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Hozirgi lavhamiz poytaxtimizdagi Uchtepa va Yangi hayot tumanlarida o'tkazilgan ommaviy qabullar haqida. Toshkent shahar 4-sektor rahbarining Uchtepa tumanidagi navbatdagi sayyor qabulida ko'rib chiqilgan 31 ta masalaning 22 tasi joyida hal etildi. Qolgan murojaatlar bo'yicha esa qo'shimcha o'rganishlar olib borilmoqda. Sayyor qabulda 31 dan ortiq nafar fuqarolarimiz murojaatlari bilan qatnashdi. Bu yerda 8 nafar fuqarolarimizga sog'lig'ini tiklash maqsadida dori-darmonlar bilan berildi joyida. Sayyor qabulda shu bilan birga uy sharoitida daromad manbayiga ega qilish maqsadida bir nafar fuqaromizga tikuv mashinalari berildi. Oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan 8 nafar fuqarolarimizni oliy ta'lim muassasalariga kontrakt to'lovlari to'lab berildi. Shu bilan birga yoshlarimizni safarbarlik xizmatlari uchun 4 nafarlariga safarbarlik to'lovlarini ham oshirildi. Uchtepa tumani 22-chi mavzi Nayman mahallasida hokim yordamchisi tavsiyalari bilan bevosita 4-sektor sektordagi rahbarlar sayyor qabulga murojaat qildim. 20 yildan beri ko'ksar trosi tashxisi bilan og'rib kelardim. Bir necha marta operatsiyalar bo'ldim. Davlat tarafidan endoprotezirovni degan narsada chuqur yordam berishdi. Endi borib sihatlikda davolanib kelishim kerak edi. O'shani oxirroqqa surib olishdi, yil oxiri sovuqroqqa dedi. Men hozir murojaat qildim. Yaqinroqqa surib berishdi. Ancha ishlarim o'ngidan keldi. Toshkent shahar 3-sektor rahbarining Yangi hayot tumanidagi sayyor qabulida esa 14 nafar yoshning muammolari hal etildi. Deylik, ulardan 10 nafar talabaning to'lov kontrakti to'lab berilgan bo'lsa, qolganiga o'zini o'zi band qilishi uchun mehnat anjomlari olib berildi. Bundan tashqari 4 nafar murojaatchiga ID kartasi rasmiylashtirildi. Og'ir ijtimoiy ahvoldagi 4 nafar murojaatchiga moddiy yordam ajratildi. Probatsiya ro'yxatida turuvchi 9 nafar shaxslar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi hamda 8 nafar fuqaroning davolanishi bilan bog'liq bo'lgan xarajatlari qoplab berildi. Bu kabi sayyor qabullar poytaxtimizning qolgan tumanlarida ham tashkil etilmoqda.